Aynan mana shu lahzalar olimlarni shoshirib qo'ydi. Yuqori suratli kameralar yarim asrdan beri gumon qilinayotgan holatni tasdiqladi. Kapalaklar nafaqat qanot qoqadi, balki qanotlarini bir-biriga uradi ham. Ularning egiluvchan qanotlari kosa yoki havo cho'ntagini hosil qiladi. Shakl buzilganda uning zarbi yanada kuchli va samarali bo'ladi. Buni zamonaviy texnologiya va Shvetsiya aerodinamik tunneli sabab endi farqlayapmiz. Well, it's a challenge to work with any living flying. Erkin ucha oladigan har qanday jonzot bilan ishlash oson emas. Biroq kapalaklar bilan yana ham qiyin. Chunki ular kichik, tez va harakatini taxmin qilish mushkul. Ularni aerodinamik tunnelda ham sinayapmiz. Kapalaklarni istaganingizdek harakat qildirish, istagan vaqtingiz va xohlagan yo'nalishga uchirish qiyin. Olimlar uzoq vaqtdan beri bu jonzotlar o'zlarining beo'xshov shakli bilan yirtqichlardan qanday qochishi borasida bosh qotirishadi. Kapalakning qanotlari juda katta va tanasiga solishtirganda keng, oson uchadiganga o'xshamaydi. Ammo qanotlarni bir-biriga urish va kosa hosil qilish texnologiyasi ularga evolyutsion ustunlik berganga o'xshaydi. Oddiy kapalak ishlatadigan texnika endi zamonaviy texnologiyada qo'llanilishi mumkin. U dron va suv osti mashinalarini tez, uzoqqa boradigan va ko'p xizmat qiladigan qilishi mumkin.